Qani kibrlilar? Qani zo'rlar? Qani u ko'raman, bu ko'raman deganlar? Qani ishim ko'p deganlar? Qani qo'lim bo'shamayapti deganlar? Hammasi mana shu yerda yotibdi mana. Mana shu yerda yotibdi. Qani bir-birini ko'rmaganlar, bir-biriga mehr oqibatli bo'lmaganlar, bir-biriga mehr bermaganlar. Hamma shu yerda mana. Mana yotishibdi, bekor qiladigan ishlari ham yo'q. Endi bular yordamga muhtoj bo'lib qolgan. Endi bular bularni kelib ko'rishlarini xohlaydi. Endi bularni ziyorat qilishlarini xohlaydi. Azizlar, hozir g'animat bilaylik. Ishlarimizni qo'yaylik.